Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Mana 82.1 yangisidan so'raganlarga 2021 yubileynisidan sotiladi. Mana oldi balonlari yangi, orqa balonlari 70-80% bor. Sariq nomerda notarius bo'ladigandan. Traktorda o'zi sotiladi. Press-pad bor, sotilmaydi mana. Traktor. Toplinning nasoslari ochilmagan traktorga. Mana traktor ochamiz. Ichki salonlari, vidlar dahshat turibdi. Hech qayeri ochilmagan. Hamma joyi zavodskoy. Mana ichki salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Tonirovkachalar qilingan. Mana ishlab turibdi. Qashqadaryo viloyati Mirishkor tumanida traktor. Hamma joy ishga soz. Realni oladiganlar telefon qilaveradi. 250 million deyapmiz, kamvo kelishtirib o'tamiz traktorga. Hamma joy законный заводскойdagi gap. Traktorni bir yoqib ham zavod qilib ko'rsatamiz. Ishlab turibdi. Rullar hamma joyi gidravlika, mana yengilgina burilaveradi. Hamma joyi законный. Mana hamma joyi zo'r. Ishlab turibdi. Telefon qilaverasizlar. Signalchasi ham bor, hamma joyi законный. Hammasi ishlaydi mana. Hammasi ishlaydi. Даже megalkalari ham ishlaydi. Traktorning narxiga kelsak 250 million deyapmiz. Oz-moz o'tib berishimiz mumkin, ja o'tolmaymiz. Telefon qilaverasizlar. 75 yillik yubileynisi ham bor. Buni bilgan biladi.